Hamaga assalomu alaykum, xayrli kun hurmatli obunachilarimiz. Xonimlar, janoblar, joyimizga yaxshilab o'tirib olamiz. Xudo xohlasa bugun video nomidan o'qiganingizdagi o'zimni orzu qilgan avtomobilimni bitta ko'ramiz. Aynı şu yerde turgan avtomobil BMW bayvaya maşina varov bo'lib bitta ko'ringlar turishini o'ziga xos bo'lgan derski vitli avtomobil to'g'risini qilib aytganda yana bir bora qaytarib o'taman, xuddi shu avtomobil mani orzuyim. Xuddi shunaqa kuzovdagi, faqatgina bu yerda turgan dvigatelli emas, ya'ni bu yerda turgan dvigatelni olib tashlab ichiga Competition KS ni dvigatelni tiqib qo'yilsa juda ham zo'r bo'lar edi. Bu avtomobilimiz BMW F90 bo'lib, ya'ni G30 o'sha 530i juda ham nomi ko'p bo'lgan avtomobil. Xuddi shu avtomobilimizni hozir Avenue Motors sotilmoqda. Kimdir olmoqchi bo'lsa bemalol kelib olishingiz mumkin. Hech bir litoki soqqasi 60 ming so'mmi? Bu ham 60. 62 ming. Bo'ldi, 62 ming AQSh dollarga xuddi shu avtomobil sotiladi. Bundan oldinga chiqqan Mers yaxshimi? Bu palibom bu yaxshi, to'g'ri. Bu 2017 yil, 2019 edi. Bu 2017 yilgi avtomobil bo'lib, birinchi bo'lib bu avtomobilni ko'rinishini nisbatan, ikkinchi bo'lib xuddi shu avtomobilni saloniga o'tirib, salonni ko'rib chiqamiz. Tezroq qilmaymiz, chunki ko'cha hozir quyoshli havo bo'lsa ham, lekin baribir sovuq, sovuqda gapirgandan ko'ra ichkarida gapirgan yaxshiroq deb o'ylaymiz, shu sababli haydab ko'rmaymiz. Bu dvigatelni ham ochib, sizlarga oxirida xuddi shu avtomobilni tovushini eshittirib ketamiz. Vashim boshqacha mazza qilyapman, boshqachaman. Endi esa obzorimizni bir boshidan 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni kommentariyga kirib beramiz. Xuddi shu avtomobilning ko'rinishiga juda ham derski bo'lgan ko'rinishga bitta 0 dan 10 gacha bahoni beramiz. Men o'zim 10 bergan bo'lar edim. Oldi qismiga bitta kelamiz. Oldi qismiga kelganimizdan keyin o'sha BMW'larda, o'sha BMW kompaniyasi o'sha avtomobil ishlab chiqarishni boshlagandan keyin xuddi shu mana bu rishotkani ko'ryapsizlar, mana mash rishotka qanday bo'lsa xuddi shunaqa qolgan. Hozirgi kunga kelib, endi Xitoyning rinkiga ko'pincha avtomobillar chiqayotgani uchun Xitoyning rinkiga chiqadigan avtomobillarni shu sal pal Xitoyga o'xshasa, sal xunuroq bo'lib qolyapti. Lekin bu avtomobilimizda, ya'ni o'sha Yevropa rinkiga chiqqani uchun o'sha bu paytdan, ya'ni bu kuzovdan hozir yangi chiqadigan BMW'larni ham xuddi shu rishotkasi katta bo'lib ketgan bo'ladi. Buniki unaqa emas. Oldi tomoniga yana kelamiz. Kelganimizdan keyin oldi tomonda kameralar bilan jihozlangan avtomobilimiz, adashmasam 360 kameraga ega bo'lgan avtomobil. Agar full pozitsiyasi bo'lsa, bunda bo'ladi. Hozir bunikini hali ko'rmadim, to'g'risini qilib aytganda. BMW bayva mashina varov deb nomlangan xuddi shu emblemamiz oldi qismida joylashgan. Bu avtomobilni farasiga prosta til ojiz, bu yerda lazerni optika turadi. Lazerni optika biletni faqatgina lazerni optika qilingan ichkaridagi xuddi shu misol uchun mana angliski glaski deyilardi. Birinchi bo'lib o'sha BMW'larda dumaloq o'sha yonadigan faralar birinchi BMW'larda chiqqan, lekin hozir kunga kelib dumaloq emas, bular oy yarim oysimon shaklda qilingan. Bitta ko'ramiz, xuddi shu ichidagi xrustallarni ko'rib turibsizmi? BE ya'ni ledlarni ichidagi turgan ledlarni bitta ko'rishingiz mumkin. Xrustallar bilan shundoq jihozlangan, bu juda ham chiroyli hozir ko'rinib turibdi. Mana prosta qarsaklar okalar. Bu yerda yaqinni yorituvchi chiroqlari va uzoqni yorituvchi chiroqlari xuddi shu yerda joylashgan. Va bu yerda adaptivni lazerni optika deyiladi. Nima uchun adaptivni? Chunki to'g'ridan kelayotgan avtomobilni ko'ziga xuddi shu lazerni optika tushmasligi uchun, ya'ni o'sha to'g'ridan kelayotgan avtomobilni sal chetroqga olib qochadi. Xuddi shunimiz o'shaning uchun, ya'ni adaptivni deyiladi. Bu yerda ham ichkarida ham algoritmlar ishlaydi va kompyuter tizimidan xuddi shu narsalar boshqariladi. Bu oddiy faralar emas, ya'ni bizning avtomobillari уже, menimcha bizda ham yangi chiqayotgan avtomobillar hammasi xuddi shunaqa, ya'ni azgincha smart, ya'ni aqlli tizim bilan ishlaydigan bo'ladi, xuddi shunaqa BMW'larga o'xshab. Oldi tomonini ko'rdik, oldi tomonini endi ko'rganimizdan keyin esa yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin 245 40
R20 diski balonlar bilan jihozlangan diskasi ham o'ziga xos bo'lgan va chiroyli bo'lgan diskasi 5ta spetsialli diska xuddi shu yerda joylashgan 5ta mana bitta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta 5ta spetsialli diska va 5ta boltli diski balonlar xuddi shularimizni oldi tomonimiz disk vektorimiz, orqa tomonimiz ham xuddi shunaqa disk vektorimiz. Tushunasizmi? 20 razmerli diski balon oldida ham, orqasida ham 20 razmerli diski balonlar bilan jihozlangan. Ya yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin esa xuddi shu yerda mana 360 kameramiz bor ekan bu yerda. Mana kamerasini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilib bekitib qo'yilgan yon tomon ko'zgu. Yon tomon ko'zguni pastda kamerasi tepasida esa yon tomonga yorituvchi chiroqlari joylashgan yon tomon ko'zgumizni o'zida. Bitta kelamiz. Kelganimizdan keyin bu yerdagi turgan jabralarimiz hammasi bular falsh emas, ya'ni ishlaydigan. Buni ko'rtirishingiz ham mumkin. Pastdagi, ya'ni yubkalarimizga kelamiz. Yubkalarimizni adashmasam zavodni o'zidan qo'yilgan. Adashmasam zavodni o'zidan qo'yilgan xuddi shu yubkalar bo'ladi. Agar zavodni o'zidan qo'yilgan bo'lsa, xuddi shu yubkalar, agar unda M paket bo'lib qolgan bo'ladi xuddi shu avtomobilimizda. Nu bu narsani bilish uchun avtomobilning egasi xuddi shu yerda turgan bo'lish kerak edi. Nu lekin egasi bu yerda yo'q. Shu sababli shu savolga javob bera olmaymiz. M paketlari qildirilgan ekan xuddi shu mana orzuimdagi avtomobil. Kelamiz va orqa qismiga ham bitta o'tib olamiz. Orqa qismiga o'tganimizdan keyin esa shu BMW-larga xos bo'lgan mana bu yonishini bitta ko'ringlar. Aynı shu yerda turgan F90 kuzovidagi orqa qismini, farasini bitta ko'rsangiz, bu juda ham boshqacha bo'lgan faraga ega bo'lgan. Bu kechqurungi, ya'ni tungi paytda bu farani ko'rsangiz, juda ham qalin qilib, ya'ni svetodiodni optikani, svetodiodni liniyalari juda ham qalin qilib ishlangan fara xuddi shu bo'ladi. Okalar, bu kechqurun ko'rsangiz, prosta maza qilasizlar. Mana bitta ko'ryapsizlar, xuddi shu yonib turgan faralarni tasavvur qiling, sizni oldingizga ketayotgan avtomobil xuddi shunaqa bo'ladi. Yoki tasavvur qiling, siz haydab ketayotgan avtomobil xuddi shunaqa faraga ega bo'lsa, bu juda ham zo'r bo'ladi. Orqa qismiga kelganimizdan keyin yana orqaga bitta o'tiramiz. Ya'ni o'sha M paket qilingandan keyin bamperlarimiz ozgincha tuslari o'zgartirilgan, ya'ni ko'rinishi rangi emas, faqatgina ko'rinishi o'zgartirilgan va orqamizda 4ta stvolni vixlab turadi bu yerda. 4ta stvolni vixlab. Bular falsh emas, hammasi ishlaydigan 4ta stvolni vixlabimizda turibdi. Ko'rdik. Endi avtomobilni odatiga solib qolgan holatda obshivkalar to'g'risida gaplashamiz. Avtomobil mana yon tomoniga ham bitta kelib oldik. Eshikni ochishdan oldin esa sizga bitta narsani ko'rsatib ketamiz. Hozir u yoq tomonda ikkinchi kamera qo'yilgan va eshik ochiq. Shu sababli hozir qulab ocha olmayapti, lekin bittani ovozini eshitinglar mana. Bu degani xuddi shu ruchkamizda, ya'ni sensorni biskuluchuv do'stlikka ega bo'lgan ruchkalarimizni ochamiz. Ochdik, ochib olganimizdan keyin esa o'tirib oldik. O'tirganimizdan keyin esa tepalarni bitta ushlaymiz. Tepa obshivkalarimiz bu yerlar charm, o'rtalar charm, pastlari ham charm. Ya'ni qo'lingiz qayerga tegishidan qat'iy nazar hammasi charmga tegadi. Bu joylari esa akvaprint qilingan. Mana bu ruchkamizda plastikmi? Plastik ekan. Faqatgina patxrom qilingan plastiklardan jihozlangan xuddi shu avtomobil. Akustika tizimimiz esa Bowers Wilkins degan akustika tizimi qo'yilgan. Bu juda ham zo'r degan, ya'ni o'sha Burmistr, Harman Kardonlarga o'xshagan aqlli akustika tizimi ham jihozlangan avtomobilimiz. Bitta olamiz, olib turib bu avtomobilga to'liq qilib ham o'tirib olamiz, to'liq qilib o'tirdik. O'tirganimizdan keyin esa okalar bitta eshikni yopamiz. Mana bundoq qilasizlar-da, короче, mushuki mana. Уже tasavvur qilinglar, sizlar pulinglar bor F90 da ketyapsiz. Уже boshqacha ketish bo'lar ekan. Chunki men haydamasam ham boshqacha bo'lib ketyapman. Bu yerda o'tirganimizdan keyin esa nima bo'ladi? O'tirdik, o'tirganimizdan keyin rullarimiz anatomik rul bo'lib va charm bilan qilingan, ya'ni charm bilan niqob qilib o'rab qo'yilgan xuddi shu rullarimiz multirul va orqalarimizda ham lipistoklariga cho'n ham bor. Rulimizda tepaga, pastga, tashqariga, ichkariga chiqib tushish, kirish, chiqish hammasi elektron tarzda boshqariladi. Bu mexanik emas. BMW bo'lganidan keyin to'g'ri, bundan oldingi A class Mercedes-Benz bu hammasi ya'ni mexanik edi. Bu narsani aytib o'tmagan edik, chunki mexanik bo'lganidan keyin xuddi shu ya'ni minuslarni ko'rsatavermaydi. Shu narsani aytmagan edik. Bunimizda esa elektron tizimda pastga, tepaga va ichkariga, tashqariga kirib chiqadi. Orqamizda lipistoklarimiz bor, abagrev rulimiz bor, o'rtada abagrev rullarini ham ko'rdingiz, ya'ni bu yerda o'sha klimat kontrol emas, cruise kontrollarni boshqarish tizimi hammasi xuddi shu yon tomon, chap tomon rulimizda knopkalar bilan qilingan. Bu cruise kontrol, adaptivni cruise kontrol bu yerda turadi. Adaptivni cruise kontrol nima degani? Ya'ni oldi tomonda ketayotgan avtomobilni o'sha ya'ni lazerlar bor, xuddi shu yerda lazerlari jihozlangan bo'ladi. Lazerlari bo'ladi. Lazerlari bilan shunday oldidagi avtomobilga necha metr qolgan va qanaqa ketayotganini qarab turib, ya'ni adaptivni, ya'ni o'zi adaptatsiya qilib yuradigan cruise kontrol bilan jihozlangan.
Orta bu yerda ham monitor, bu yerda ham monitor bilan jihozlangan. Bu monitorimizda, ya'ni bizning tarimizda qilib aytganda xuddi shu tablolarimizni almashgan, bu yerda almashganligi uchun xuddi shunaqa xos ko'rib turganlardagi 500M 550i deb yozib qo'yilgan. Agar almashmaganda bunaqa bo'lmas edi. Bunimizni almashgan, okay. Endi esa tapetkaga kelganimizdan keyin xuddi shu joyimizda mana proyeksiyamiz bor. Mana teshigimizda nima deb o'ylayotgan bo'lsanglar, xuddi shu joyda proyeksiyamiz bor. Proyeksiya tapetkamiz esa tepalari hammasi charmdan qilingan. Bu yerda esa oynani shu parlanishdan oldini oladigan pechkani shu havo chiqaradigan joylarini deflektorlarimiz tepada joylashgan. Bu yerlarimiz ham hammasi kosha, aqua print. Bu yerlarimiz tegidan RGB patchetkalar o'tgan. Bu yerda уже barini bitta ko'ramiz. Karmashkasini bitta ochamiz. Karmashkasini ochganimizdan keyin esa juda ham akkuratni tushadigan karmashka ekan. Mana o'zi sekin tushib ko'rib turgan bo'lsanglar. Bu mana orzuimda avtomobil deb nima uchun aytaman? Chunki BMW'ni именно ayni shu kuzovdagi BMW menga to'g'risini qilib aytganda juda ham yoqadi. O'rta qismi barimizdagi o'rtamizga kelamiz. Barini ochganimizdan keyin esa barini pastida ichkarisi juda ham katta desam adashgan bo'laman, ham yolg'on gapirgan bo'laman. Unaqa katta bo'lmagan bari bor. Barini yopdik, yopganimiz dan keyin pastlarda mana o'sha klimat kontrol va undan keyin kruz kontrolni boshqarish tizimasi xuddi shu yerda joylashgan. Sizlarni isitish, sovutish va undan keyin shu ventilyatsiya tizimasi hammasi xuddi shu yerda joylashgan kromkalarda. Bularni aytib o'tdik. Bu yerda juda ham ko'pchiligiga qiziq bo'ladigan va ko'pchilik xohlaydigan bitta narsasi bor. Mana hozir zarjgani yoqib oldik. Zarjgani yoqdik. Yoqqanimizdan keyin mana boyiga aytilgan mana 360 kamerasi xuddi shu kropkani bossangiz 360 kamerasi yonadi. Bu knopkasi va tepadagi knopkasi parking, ya'ni shu avtomatik parking ham bor avtomobilda va yana teparoq chiqamiz. ESP, ya'ni shu stabilizatsiya tizimasini o'chirib yoqadigan knopkamiz xuddi shu yerda joylashgan va avtomobil xod dvigatel uni katta hajmda bo'lmasa ham, lekin bu yerda sport bor, komfort bor, eco pro bor. Ya'ni BMW haydaydigan insonlar uchun ekonomikani o'ylamaydigan insonlar bo'ladi, lekin eco ham qilib qo'yishgan haydovchilar uchun. Va bu yerda adaptiv, ya'ni adaptiv qanaqa u tizim deyiladi. Adaptiv degan funksiyasi, ya'ni adaptivni bossangiz avtomobil siz o'zingiz qanday haydashingizni o'sha soat 1-2 soatning ichida adaptatsiya qiladi sizga va siz haydaydigan qilib xuddi shu avtomobilni nastroyka qilib yuradi o'zi. Bu adaptiv deyiladi xuddi shu tizimimiz. 360 kameramiz yana bir bor mana yoqdik ko'rdik. 360 kamera va o'rta qismida va o'zimizni selektor turibdi. Selektor o'sha BMW'larda o'sha BMW'larga xos bo'lgan o'zining selektori bor. Bu selektorimizda faqatgina joyini o'zida qimillaydi bo'ldi. Pastga tepaga, yon tomonga esa manual tizim esa yon tomonga tushiramiz. Mana yon tomonga tushirgan plus minus bo'ladi. Xohlasangiz bu yerdan plus minus qilasiz, xohlasangiz xuddi shu lepistoklarimizdan rulni orqasidan ham qilsangiz bo'ladi. O'rtadagi joystick esa xuddi shu multimedia tizimini boshqaruv tizimi bo'ladi. Menimcha hammasini tushuntira oldim deb o'ylayman. Tepalarimizda bu yerda luk, panorama luki emas, oddiy lukni o'zicha qilingan shishali luk. Olamiz, old o'rindig'imiz menga to'g'risini qilib aytgan juda ham zo'r joylashgan va old o'rindig'ining bitta narsasi bor. Okay, mana Mamutda mana bitta, ya'ni xuddi shu narsamizdan o'zi ham suriladi. Ya'ni pastdagi oyog'ingiz charchamaslik, toliqmaslik uchun sal oldiroq ham chiqarsangiz bo'ladi. Mana hozir o'zimnikin chiqaryapman, chunki xuddi shu narsani chiqarib haydab yursangiz juda ham qulay bo'ladi. Oyog'ingiz charchamaydi. Xuddi shu narsalar ham chiqadi. Bular ham mexanik emas, hammasi elektron tizimga ega bo'lgan sizenalar. Sizenani oldiga, orqaga hammasi elektron tizimga ega va undan keyin sizenani yotqizib, turg'izib chiqarish hammasi xuddi shunaqa elektron tizimga ega bo'lgan sizena. Tushuntira oldim deb o'ylayman, juda ham ko'p gapirib yubordim. Endi esa olamiz okalar, orqaga bitta o'tib olamiz okalar. Orqa qismiga o'tirishda ham, ya'ni misol uchun avtomobil BMW unaqa baland bo'lmagandan keyin bunga ham o'tirib, ya'ni tushib olishingiz sal qiyinroq bo'ladi, chunki avtomobil past. Bitta olamiz, olib turib xuddi shu, ya'ni biznes klass sedan bo'lgan avtomobilning orqa qismiga ham bitta o'tirib oldim. Orqa qismiga o'tirganimizdan keyin esa juda ham zo'r, shikarni, luxury bo'lgan sizenalarga o'tirdik. Sizenalariga prosta til ojiz, okalar, sizenalari juda ham zo'r. Qo'lingizni o'zi tushunib tegib ketsa, kojani eng taqo topi premium katisi ko'z ishlatilgan shuna bilinib turibdi. Orqa sizenalarimiz, ya'ni o'sha jostki plastik qilingan, shu tepib oyog'ingiz tegmasligi uchun hamma narsasi olamiz. Oldik, o'tirganimizdan keyin bu biznes sedan bo'lganidan keyin shu oldida qanday obshivka bo'lsa, orqasida ham xuddi shunaqa obshivka bo'ladi. Yopdik, yopganimizdan keyin bu yerda
pardalarımız ham bor. Mana xuddi shu pardalarimizdan ko'rib turishingiz mumkin. Bu pardalar nima uchun kerak? Ya'ni misol uchun tonirovka payti quyosh mana quyosh ostidan tonirovka menga tushyapti. Endi siz avtomobilni shuncha pulga sotib olasiz. Avtomobil bu avtomobil Avenue Motors 62 ming dollarga sotilyapti. 62 ming dollar menimcha hozir qilib aytishim mumkin. Menimcha loyiq bo'lsa kerak. Bu ko'rinishga, bu salonga 62 ming dollar bu juda ham zo'r degan. Chunki Singer narxi ham xuddi shunaqa. Pardasını ettik, tepas pataloglarımızı panoramamızı ettik, ucubunu aldı bana. Ben ettik ham, yani bitti çıraklarını ham korup koşuyunuz mümkün. Bana normalini bar, bana cem, doğuşu cem, çok okele getirmizi bana, okele bana, hud düşün akı bar kılıyla, okele bana, mazak kaydaşımız için bana, barı koru aslan, bu bir başkaçı ve taktilin aşışını ve ozı ham, bu başkaçı bölgen bar. Okele patsakan nikam açılışını karayla, amına kınopkan basamızı, bana iki de patsakan nik, bana normalini patsakan nik koyarıyon joy. Xuddi shu joylarimizda teshik emas. Bu JMC mana JM haydab yuradigan okalar ko'pchiliklar daje mana shu patsakanniki gapirsam menga aytadi, unaqa bo'lsa ham nima qilibdi, shu zato boru. Qarochi shunaqa odam videoni ko'rayotgan bo'lsa, qarochi, okay, u gap sizga emas edi. U siz tushunmas ekansiz bu gaplarni. Tushunyapsizmi? Bo'ldi. Siz u gaplarga ahamiyat bermang. Siz uchun xuddi shunaqa narsa bo'lsa ham bo'ladi, okay. Bizaga bo'lmaydi faqat unaqasi. Tushunyapsizmi? Biz uchun mana mana shunaqa normalni patsakannikli orqa padlokotniklar kerak bo'ladi. Olamiz xuddi shu avtomobilning dvigatelning qismini ham bitta ochib gaplashib ko'ramiz. Mana avtomobilning dvigateliga ham bitta kelib oldik. F90 ni bitta kapotni bitta ochamiz. Ochganimizdan keyin bu yerda chang bosib yotgan dvigatelni ko'rishimiz mumkin, lekin bu chang bosib yotgan dvigatel bo'lsa ham bunda quvvat bor dvigatel. Bu yerda turgan avtomobilimiz 2 litrli. 2 litrli. Tushunasizmi? 4 litr emas. Bu yerda turgan avtomobilimiz 2 litrli twin turbo degan dvigateliga ega. Ya'ni bu yerda ikkita turbina ishlatilgan. Avtomobil otquchi 252 ta otquchiga ega va 350 ta krutyashi moment. Shu aylantirish newtoni metr deyilgandan keyin va 8 ta pog'onalik streptronik degan avtomatik korobka bilan jihozlangan xuddi shu avtomobil. Avtomobilni 0 dan 100 gacha bo'lgan sekunda esa 6.2-6.1 sekund. Tushunasizmi, bu juda ham zo'r degani, chunki 2 litrlik xuddi shunaqa kuzovli avtomobil, kuzovi juda ham katta, chunki avtomobilning o'zi D klassga tegishli bo'lgan avtomobil bo'lganidan keyin 2 litrlik dvigatel bunga katta kammi, ko'pmi degan savol tug'ilayotgan bo'lsa, bu avtomobilga kamlik qiladi, chunki xuddi shu kapotni ochganingizda ham Ametov adashmasam yarim metr joy qolib ketgan, tushunasizmi, yarim metr joy shunda tashlab ketishgan bo'lmoq kompaniyasi, keyinchalik esa shu o'zingiz kattaroq motor tiqib olasizlar, KSL motorni tiqishingiz mumkin deb tashlab berib ketishgan xuddi shu yerda. Oldik optir bu narsani, ya'ni bu yerda boshqa gaplashadigan gaplar yo'q, lekin bitta narsani aytib o'tib ketish kerak. Xuddi shu rezinkalarni ko'ryapsizlarmi? Daje men faran tepasiga rezinka qilishganini xuddi shu sabablari nima uchun? Chunki ichkariga chang kirmasligi uchun. To'g'ri, ichkariga chang kirmasligi uchun qilingan, lekin O'zbekiston klimatida tepadan to'g'ridan shamoldan chang kelmasa, mana shu pastdan changlar kirib ketib, xuddi shunaqa qirqib tashlar ekan. Past chunki ochildi, okala chimasa yarim metr joy bordi. Olamiz, buni sekin yopib olamiz. Yopib turib endi esa xuddi shu avtomobilni zavod qilamiz va mahluqlarga xos bo'lgan tovushini ham bitta eshitib ko'rasizlar, okala va 62 ming dollarga xuddi shu avtomobil loyiqmi, loyiqmasmi oxirida ham javob berib ketamiz. Avtomobilning orqa qismiga ham bitta o'tirib oldik, boyayotgan faralarni ham yana bitta ko'rishingiz mumkin. To'rimiz bosilgan turibdi. Mana shunaqa ham bitta muzikalni orkestr beramiz. Qana orkestr muzika deymiz. Bo'ladi. Yetadi, stop kada. Bo'ldi, okey, yetadi. Chotka, qarochi, okey, eshitdinglarmi? 2 litrli dvigateldan chiqayotgan tovushni ham eshitishingiz mumkin. Tushib ketgan odam mana shu avtosalonda ishlaydigan sherstiga bo'ladi. Mashina olmoqchi bo'lsa, mana shu okani oldik, kelasizlar, qarochi. Qarochi, okey, 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni kommentariyga kirib beramiz. Aynan shu 2 litrli dvigatelning hajmiga ovozni men bersam 10 bergan bo'ladi, daje 15 bergan bo'ladi. Chunki 2 litrli dvigateldan bunaqa ovoz chiqarish bu har kimga ham emas. To'g'ri, bu yerda standartni vixlib bo'lmasa kerak, chunki standartni vixlibdan bunaqa ovoz chiqish kerak. Bu yerda уже qilingan vixlib bo'lsa kerak. Ну, lekin xuddi shu qilingan vixlibdan chiqayotgan ovozga 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni kommentariyga kirib beramiz. Okay, xuddi shu avtomobil 52, ya'ni xuddi shu avtomobil 62 ming AQSh dollariga loyiqmi degan bo'lsa, xuddi shu ham orqasidagi falsh yozuq bo'lsa ham loyiq bo'ladi. Okay.
Ben şu kol bastıramı BMW F90 Bayevaya maşina Varov deyilgen. Video yokken bize like basanız. Yokmayayım size dislike basanız. Daha kalırsa. Bundan kengi videoları görüşkünce sağ olun.